Doktor aka, jingalak. Men tentakmi? Siz ham yo'q, ham kalkallangizdan qanaqa qilib men bunaqa soch o'stirib beraman hozir? Yana rangi, ya rangi nima aytyapti bu tentak bu? Endi soch ekar ekanmiz endi. Biroz soch ekaman, lekin bu bunaqa rang qilmayman men. Biz tarafda bunaqa ranglar taqiqlangan qat'iyan. Mana shundan ekaylikchi. Ammo soch ekish xizmatlarimiz qimmat, to'g'rimi, brat? Mana bu qiyshiq ketyapti-yu, mana bu kalla vodavan kalla bo'lib qolyapti deyishlar mumkin. Yo'q, hozir to'g'rilayman buni. Просто soch o'stirib olayda. Brat, yangi xabar, what? Sochingiz o'sdi. Endi uni ozaytiramiz. Bratan, siz meni yanimga kelib adashmadingiz. Ishonavering. Siz jiyanlarni ham olib keling, bo'ptimi meni yanimga? Bu men, men-ku bu. Roro barber bo'laman-ku men. Voy, bunaqa stilda, brat, sizchi, siz bu o'yinlar ichida siz bu qishlog'imizda topa olmaysiz buni. Bunaqa stilda hozir siz stilingizni qilib qo'yaman. Qayerda qildirding oy jigar deb kelishadi yaningizga. Sartaroshlarga tashlab qo'yasizlar mana shu videoda. Sartaroshlar baho bersin bir. Ustarani ol. O'qariq o'tkazib yuboramiz ma'dan. Jinday qiyshiq bo'ldi, ha? Ha, necha bilmaydi. To'g'rilaymiz. A, endi qiyshiq ketdi, endi qiyshiq ketdi. Brat, jim turib turing endi. Paxto'r qilamiz. O'nqir-cho'nqir bo'lib ketdi-da mana shu tarafchi. Davay bu tarafiga chizamiz yo'qmasam. Ko'rmaydi-ku. Ko'rib o'tiribdim, ha, brat, nima deysiz? Maytdan o'qara solamiz tepaga qarab. Napis harakatlarni. Oy, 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 oy. Chaqmoq maqvin qilaymi? Brat, bu yangi stil bo'ladi. Ana yo'qmasam. Bo'ldingiz, yomon bo'ldingiz lekin. Brat, soqolimni ham o'stirib ber deb tarishi soqolni men aytgan, bunday qilamiz-da. Brat, shu nita o'tirdi-da. Shuni olib. Nita o'tirdi-da. Qo'ying, brat. Ya qo'ying, brat, shu oldiga qo'ymang shunaqani. Qo'ying, brat, qo'ymang shuni. Bo'ldi, keting yonimdan. Xafa bo'lsangiz bo'ling, lekin bunaqa soch qilib bermayman.